Kelsa boshingga taqdiri Alloh bo'ladir. Bir tikan kirsa tovonga hukmi Alloh bo'ladir. O'zgalardan ko'rma hargiz boshga kelsa dardu g'am. Hamma dardga to'ymagan nafsing sababkor bo'ladir. O'ylamasdan so'zlama, har so'zni sen hushyor bo'l. Chunki til boshga balolarga sababkor bo'ladir. Yaxshi bo'l, qilma yomonlik, hatto dushmaningga ham el aro hurmat oshib baxtga sababkor bo'ladir. Gar hasad bilan yomonlik bo'lsa doim maqsading, xalq ichinda xoruzorlikka sababkor bo'ladir. Otma tosh hargiz diyonatga, diyonat haq erur. Bu ishing katta azoblarga sababkor bo'ladir. Imkoning boricha hurmat aylagin din hukmini, har baloni.